Omadingizni bersin aka. 500 ming dollarni soting. Loy, loy. Ha, Abdurov. Bola oling degan aka. Bola oling. Shu Qanchaga Yo'q, yo'q, xudo xohlasa qoladi aka. Bola. Bebaho ekan aka, sotilmadi. Kimdir 100 ming dedi bu qo'ydi, kimdir unaqa degan. Qo'liga спортивный formasi qancha chiqdi? Narxi bebaho aka. Shunaqa bo'ladi. Arashan zotli qo'y, to'g'rimi? Ha, Arashan, xudo xohlasa 100% плем kartalari bor. Birovning. Элитный, супер элитный kategoriyasiga kiradi. Yosh qancha? Yoshi aka 1 yoshu 6 oylik. Ha. 18 oylik bo'ldi. Ha. Mana shu yerdachi mana tajribali haqiqiy egasi ekansiz shu kasbda. Mana shu qo'ylarni qimmatbaho ekanligini parametrlari qayerda? Shuni aytib bering. Mana hammaga ham qiziqda bu. To'g'risi. Aka, qo'chqorlardan kelsak, birinchisi bo'y. 90 плюс. 90 ni tepasi уже. 91, 92 dan boshlab ketaveradi. Quloq 20 плюс. Elitaga, elitaning anaqasini aytyapman. 20 ni tepasi elitaga kiradi. Endi buni супер элита bo'lishligi juniga qaraladi aka. Suyaklari, oldi to'shlari, kallasini горбонос ligi aka. Dumbasida разрез bo'lsa, u ham bitta плюс. Dumbasida разрез borligi. Разрез oxirigacha, ha? Azxon Yo'q. aka? Разрез da nimasi bo'ladi? Разрез. Mana aka, orqasida kesilgan bo'ladi-da aka. Achragan. Quloq joylashuvi ham mana. Asosiylari. Ha. Asosiy parametrlari shular Shular, ekan. ha. Endi u kattaligi katta ekan. To'g'rimi? Katta endi bu aka, bu qo'zi deyiladi o'zi. Qo'zidan endi chiqyapti aka. Bu endi xudo xohlasa bahorda haqiqiy qo'chqor bo'lib 4 tish to'ldiradi. Yana o'sadi. O'sadi aka, kengayadi-da, katta kattalashadi aka, ancha объём lashadi. Endi har tomon to'shlari aka. 100 ming endi bu simvolik aytilyapti bu pul, lekin aslida mana shu qo'ylarni jahon bozorida umuman narxi qanaqa? Xo'p aka, eng arzon bozor Markaziy Osiyoda O'zbekiston. Qirg'izistonda shunaqa qo'ralar borki, mashinga yaqin narsalarni kelasi 200 mingga ololmaysiz. Shunaqa. Shunaqa? Bizda arzon aka, O'zbekistonda hozir arzon. Endi to'g'ri aka, mingga ham topasiz. Mingga ham topasiz. Bor, u yo'q emas aka, shu реальный 1000 dollarga ham bor, lekin zot bo'lmaydi-da, zot bo'lmaydi. Faqat go'shtga, ha. Bo'ladi, bu baribir tushadi aka. Lekin bu zotdori baribir shundan ham qimmat bo'ladi. Kim agar qo'y boqayotgan bo'lsa, 2000-yilda ham kerak bo'lsa 1000 dollarga qo'chqor olishgan. Zotga faqat. Zo'r. Olishgan bor. Mana shu yerda yurganlar borda, yoki opa-oddasi olgan, yoki dadasi olgan aniq bor. Qirg'izistonda bu narsa eskidan bor. 80-yillardan beri bor ekanda. Bu nomi genetika, nasl. Ha, endi ishlaganda buni ustida ancha ishlagan aka, mehnat qilingan aka. Chunki oddiy odamlar baribir qo'yni ko'rib tushunmaydi, hozir Yo'q, albatta, albatta. Buni Buni quloq odam emasda. Mana garbatliyligi. Buni aka manaqada, bu qo'yni 5 ming, 6 mingga to'rtta qo'y bor odam olmaydi. Aka, 1,5 mingga bersangiz ham to'rtta qo'y bor odam olmaydi-da. Buni aka bizga o'xshab, nimaga 100 ming beryapti Begijon? Bu bolani 200 ta sog'lig'i bor. Hozir buni olgandan keyin yana 200 ta qo'shadimi aka? Bundan 400 ta bola oladi. 400 ta bolasidan aka hech bo'lmaganda aka 10% tushsin, 100 tadan 40 ta tushadi-da aka. Bo'ldi. Bu Andijonni qo'yi, Bog'ishon oldi. Ha, shu aka, buni aka 10 ta qo'y bor odam aka 10 mingga olmaydi buni. Ko'rasan? Biz nimaga Seleksiya. olganmiz? Ha? Hamma u aka 50 ming, 60 ming, 100 ming kim olyapti? Qo'y ko'p. Azizxon, mana shu ilm bu. Ya, albatta, Bu ilm, aka, bu albatta, genetika, albatta, mana shu albatta. genetikani haqiqiy nima deydi, gul toji bo'lib chiqibdi-da. Omadingizni bersin. Omin aka, omin. Aka, sizda nechta qo'y bor bunaqada? Именно bunaqa emas, mana shu zotdan 200 ta. Bunaqalar sanoqli bo'ladi. Endi 100 ming dollarga xaridor bo'lgan qo'y. Qo'yin, qo'yin. Nom raqam bormi buni? Aka, ha, 6-5. 6-5 ekan. Bundan rozi emasmiz, просто otasi 5-5 ligiga 5-5 qo'yganmiz yana. Kartoshka yegan. Ha.